Assalomu alaykum, hurmatli onlayn travelchilar. Bugun sizga hech kim yordamisiz adalar, ya'ni Istanbuldagi eng katta orollardan biri Buyuk Adaga borishni o'rgataman. Ko'pchiliklarligi kelishini hisobga olgan holda yo'lni Yena Kapi metro bekatidan boshladim. Marmara yo'nalishiga tushib, Gebzeyga qarab ketuvchi yo'l bo'ylab Bostonchi bekatida tushamiz. Metro ketishida turmush o'rtog'im "Mana ham xuddi shunaqa qilib videoga olib qo'ying" dedi. Afsuski ulgurmay qoldim. Shu sababdan xafa bo'lmasin deb metro chiqishi oldidagi bufetdan bir dona pankek olib berdim. $1. Metrodan chiqqanda havo juda go'zal. Bugungi kun xayrli inshaalloh. Kemaga qarab yurib ketarkanmiz, hamma joyda ovqat sotyapti. Biza bo'lsa arzonga tushaman deb bir paket simit olganmiz. Ha mayli. Adalarga ketishni vaqtini qarasam 15:10 da ekan. Hozir esa 14:00 bo'ldi. Nima qilamiz desam, yonida yana bitta bekat bor ekan. O'shatdan chiqa qoldik. Faqat kartaga pul qolmagandi. Istanbul kartimni olib bordim-da 100 TL tushirib oldim. Kema ichida bufet bo'ladi. Bir limonad oldim. 25 lira. Kema 15:20 da Buyuk Adaga yetib keldi. Kemadan chiqib qarasam, turmush o'rtog'im qop ketibdi. Kutib turdim. Video davomini keyingi reelsda ko'rsangiz bo'ladi.